Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turfa olam. Mavzu juda to'g'ri yozilgan va uni yana bir bor takrorlaymiz. Aslida Ukrainadan Amerika Qo'shma Shtatlarining va Yevropaning qarzi bormi? Va nima uchun Vladimir Zelenskiy hamisha qaysidir davlatdan yoki xalqaro tashkilotdan talab qiladi? Nega bunday deganimizni hozir tushunasiz. Negaki Zelenskiyni bu safargi yumaloq maktubi, agar uni shunday atash mumkin bo'lsa albatta. Hammasidan tushdi. Financial Times'ni yozishiga ko'ra, 15 iyul kuni Zelenskiyning iqtisodiyot bo'yicha maslahatchisi Oleg Ustenko ismli nusxa dunyoning eng yirik banklaridan biri bo'lmuş JP Morganning boshqaruvchisi James Diamondga talab va tahdiddan iborat maktub yozishga jazm etgan. Keyin ma'lum bo'lishicha, xuddi shu mazmundagi maktublar Citigroup va yana bir qancha baquvvat banklar boshqaruvchilariga ham yuborilgan. Endi osha Zelenskiyning maslahatchisi Oleg Ustenko'nu Ukrayna nomidan qo'ygan ayblovlariga va talablariga yuzlanamiz. Oleg Ustenko'nu JP Morgan va Citigroup banki boshqaruvchilariga yollagan maktubida qayd qilishiga ko'ra, mazkur banklar hozirgi kunda Rossiya bilan hamkorlik qiladigan dunyodagi bir necha kompaniyalarni pul aylanmalarini amalga oshirib, harbiy jinoyat qilmoqda. Shuningdek, ulardan zudlik bilan yer sayyorasida qaysi kompaniya yoki davlat Rossiya bilan hamkorlik qilsa, ularni hisob raqamlarini muzlatib tashlab pul aylanmalarini yashin tezligida to'xtatish talab qilinadi. Zelenskiyning maslahatchisi Oleg Ustenkoni o'tkir qalam bilan yozishiga ko'ra, nimaymiş 3 trillion 743 milliard dollar aktivga ega bo'lgan JP Morgan banki maktubni o'qigan zahoti Rossiyani Gazprom va Rosneft kompaniyalarini moliyalashtirishni to'xtatish kerak. Bu George Soros'ni o'quvchisi sanalgan Zelenskiyning maslahatchisi o'zini kim deb o'ylayotgani hozirda JP Morgan bankida o'ta jiddiy tarzda o'rganilayotganini eslatib, voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Gemaroydan butunlay xalos bo'lishni istagan kishilar uchun ko'pgina davlatlarda o'z samarasi bilan tanilgan tabiiy giyohlardan tayyorlangan maxsus emulsiya vositasini tavsiya qilamiz. Gemaroyga qarshi emulsiya vositasi chayon ekstrakti asosida tayyorlangan bo'lib, u natijasi deyarli darhol ma'lum bo'lishi va davolanishdan so'ng bu darddan butkul xalos qilishi bilan ajralib turadi. Mahsulot sizni qiziqtirsa, kommentariyadagi manzil orqali darhol buyurtma bering. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish bepul. To'lovni esa mahsulotni qo'lingizga olgandan so'ng amalga oshirasiz.